assalomu alaykum. Hozir bizni eng suyukli ukamiz Abror Zohidov degan ukamiz borlar. Men ko'rishmaganman, lekin u kishini chiqishlaridan bilaman, o'ta vatanparvar, xalqparvar yigit. Shu yigit bir televideniyaga borsa, soqolingiz bor ekan, chiqarmaymiz debdi. Qaysi telekanalligini aytish kerak edi o'zi. Abrorbek. Ha, ilgari chiqqanman-ku mana rasmiy kanallarda desa, "Ye" deb chiqib ketib, xo'jayinidan so'rab, "Yo'q, ko'nmanglar" debdi. Qarang. Voy. Biz qaysi zamonda yashayapmiz o'zi? Ha, boshqa telekanallarda chiqyapti mana, masalan, men o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Hali Solaka Temir xotinda Qo'chqorni obrazini yaratgan chiqib, soqolli bilan majaga tushgan soqol intervyu berdi. Ro'mol o'raganlar intervyu beryapti, chiqib ro'mol o'rab chiqyapti. Agar bu davlatni siyosati bo'lganda, hatto televizorlarda ham soqollini chiqarmasligi kerak edi. Bu kimga kerak bu narsa? Men bilaman kimligini ularni. Yodingizdan chiqarmang. Nima? Ibn Sino, Navoiy, Amir Temur, al-Buxoriy, al-Xorazmiy, al-Farg'oniy, al-Marg'iloniylarni soqol olmaganmi? O'zini ilmi bilan butun dunyoga o't qo'yib yubordi-ku, mana hozirgacha o'shalarni ilmini o'rganyapti. Butun dunyo olimlari. Soqol qo'ygan o'shalar, onalari ro'mol o'ragan. Men bilaman bu, hozir men bilaman uni kimlar qilayotganligini. Prezidentni o'zi ham borib ro'mollik, u soqol qo'yganlar bilan gaplashyapti-ku axir. Kim shuna qiladi? Mana ertami-indin xalqaro tashkilotlar bu gaplarni eshitib, mana O'zbekistonda soqol bilan ro'mol o'raganga qo'ymayapti ekan desa, kimga foyda-yu, kimga zarar? Sanlarga baribir, sen 5-chi kolonna bo'lsan kerak. Men bilaman kimligini ularni. Shaxsan ular ilojini boricha o'sha o'tgan zamonga qaytarmoqchi bo'lyapti siyosatni. Avora bo'lma, unaqa bo'lmaydi. Endi orqaga qaytishning umuman imkoniyati yo'q. Sanlar aytganing bo'lmaydi baribir. Ko'zingni ochib olasan, ko'rib o'tiribsan mana, mana. Ha, yashayman deb o'tiribsan hozir. Qo'limga tushsang yashayman deb o'tiribsan. Sanlarda davring o'tdi. O dodang edi. Mana 25 yil ro'mol bilan soqolni orqasidan yugurib odamlarni qamab, biz nimaga erishdik? Ha? Gastarbayterlar paydo bo'ldi 2000-chi yilga kelganda. Mana erishganimiz shu bo'ldi. Mana hozirgacha Rossiyalarda yuribdi, xorzor bo'lib. Qozog'istonda yuribdi. Ular islohot qildi, biz qilmadik. Biz soqol bilan ro'mol o'raganda orqasidan yurdik xolos biz. Hech narsa ish o'gan yo'q boshqa. Mana endi hozir remont bo'ldi, o'tgan yili haliga issiq suvni olib kelamiz deb qarasam chirib ketibdi. Hali bolalar aytadi, aka deydi, shu 25 yil ichida 1 metr truba ham almashtirilmagan ekan. Transformatorlar mana bu sveti transformatorni birortasi almashtirilmagan yangisiga. Sanlar o'sha zamonga qaytarmoqchimisanlar bizni? Yana soqol ro'mol qilib. Mana hozir Abrojonni fikrlarini ko'ringlarda, bir munosabatlaringni bildiringlar. Ha, o'sha prezidentni atrofidagi bolalar bor, zo'r-zo'r yigitlar bor deb eshitamiz, o'zimiz ko'rdik ham. Shular Abrorbek, ba kelingchi, bu bizni vatanimizni obro'sini yerga urayotganlar kimlar ekan desa aytib beradi kimligini. Mana shularga chora ko'rilishi kerak. Mana qadamma qadam chora ko'rib keyin bo'ladi. Biz yursak shu demokratik yo'ldan yuraylik. Shularga chora ko'raylik. Assalomu alaykum. Odatda video qilmayman, lekin bugungi holatni videosiz tushuntirib bo'lmaydi nazarimda. Xullas, ancha-muncha ko'rsatuvlarga taklif qilishyapti, har xil talk show'larda ishtirok etyapman. Kecha ham bir mashhur telekanaldan, ancha reytinglari baland telekanaldan
ko'rsatuvga taklif qilishdi. Mavzu o'sha bemor bolalarga yordam, tibbiy sug'urta. Xullas, men yaxshi ko'rgan mavzu. O'zi odatda taklif qilishda hech qachon yo'q demaganman. Imkonim bo'lsa albatta borganman. Ayniqsa bu bolalarga qanaqadir nafim tegadigan bo'lsa deb yo'q demadim. Borishim aytdim. Faqat dedim, menda bilasizlar, soqolim bor ozgina. Oldingi safar ko'rsatuvlarda qatnashganman, ko'rishgan. Desam, oldira olasizmi deydi. Yo'q, o'zi juda kalta deb rasmini jo'natdim. Desam, ko'rsatish ko'rishdi-da, mayli kelavering deydi. Bordim. Avvalo o'zi 10 ga chaqirib, hatto bilmadim, 11 ga yaqinlashdi hamki ko'rsatuv boshlanmadi. Kutdik. Sahna orqasi deymiz, endi o'sha yerda turgan paytim o'sha mutasaddilar kelishdi-da. Sizga mumkin emas. Soqolingiz bilan chiqishingiz mumkin emas deb eshitdim. Kecha ogohlantirgan edim. Bo'ladi deganlar uchun keluvdim. Desam, yo'q, biz hozir so'radik, mutlaqo mumkin emas ekan deydi. Keyin sekin atrofni kuzatib turibman. Yana bitta bemor bola, o'zi oyog'i kesilgan, aravachada olib kelishgan bemor qiz. Onasi ro'mol olgan, qizchani ham endi boshiga oq ro'mol o'rab qo'yishgan, sababi u yaqin 1 yil ichida o'zi 13 marta ximiya olibdi. Tabiiyki sochlari to'kilib ketgan. Endi boshiga ro'mol o'rab qo'ysa bo'lmaydigan vaziyat. Ulardan ham ro'molni yetish talab qilishyapti. Bilmadim endi bu holatda nima deyish mumkin. Onasi aytyapti, mayli, men qizim uchun deyapti, shu yordam so'rash uchun deyapti. Ro'molimni yechishga ham tayyorman. Lekin qizimnikini yechib bo'lmaydi, deyapti. Bilmadim ularda ishi nima bo'ldi, men qaytdim. Ko'rsatuvga chiqmadim. Ularda talabi bo'yicha birorta o'sha menga uchrashib tushuntirgan yigit, ismini bilmayman. Birorta telekanalda meni soqolimga o'xshagan soqol bilan chiqish mumkin emas ekan. Hayron qoldim. 2 kun, 3 kun oldin sizlarni telekanallarda kelib chiqqanidan, mana shu soqolimda boshqa soqolim yo'q edi. Desam, yo'q, bo'lishi mumkin emas edi. Boshqa telekanallarda ham mumkin emas edi. Aytdim, yo'q, men nafaqat boshqa telekanallarda, ancha jiddiy joylarda ham soqolimda yurganman. Endi qaysi joyligini aytishim hojati yo'q. Qolaversa, kuni kecha, kecha kechqurun jonli efirda shu soqolim bilan chiqqandim. Desam, ishonmadi. Mumkin emas, bo'lishi mumkin emas edi. Keyin nimadan jonli efirdan bitta lavha bordi, ko'rsatdim. Ko'rsatganimdan keyin hayron qoldi-da, rahbarimdan so'rayman dedi. Rahbardan so'radi, rahbar yana rad etdi. Nima demoqchiman? Nazarimda tushunaman, bu narsa, bu talab bor, norasmiy talab bor. Lekin shu sallani ol desa, kallani ol deydiganlar ham ko'pdi. Mana shu soqolni bundan kalta qilish mumkin emas nazarimda. Men shu telekanallarga taklif qilingan joylarda shu gap so'z tegmasin deb eng minimal darajaga tushirganman. Men ko'ksimgacha qilib hali ko'pchilik xavotirlanadigan, ta'riflaydigan soqol qo'ymaganman. Eng qizig'i o'sha menga talab qo'yayotgan ko'rsatuvning muharrirlarini ham muharrirlarini o'zi ham ro'molda ekan. Havaslanaman, buni yomon tomonini ko'rmayapman. Yoki o'sha yerda xizmat qilib yurgan operator yigitlar, boshqalar, o'sha texnik xodimlarning ham aksariyati soqolda yurar ekan. Nima uchun bu ikki xil standart qiziq? Yoki yana bir jihat. Aynan o'sha telekanalda mashhur bir qiziqchi butun ommani oldida juda zo'r qiliq qilib ko'rsatgan edi, esingizda bo'lsa, jonli efirda. Shunaqa qiliq qilib ko'rsatishga efir beriladi-yu, mana shu kichkina soqolma efir berilmaydi. Men u ko'rsatuvga chiqishga juda ham ishqiboz emasman. Men
orqasidan quvib yurganim yo'q, faqat taklif qilishgani uchun, yana o'sha bolalarga yordam tegsa xursand bo'lishim uchun borgan edim. O'zlari taklif qilgani uchun, yana shu holat to'g'risida ogohlantirganimdan keyin, bo'ladi deyishgandan keyin borgan edim. Tushunmadim xullas.